ekran yoniga ixtiro qiling, hozir baxtroq qiling. Bugun juda ham qaynoq bo'ladi, bugun juda ham qiziqarli bo'ladi. Hayajonli o'yinlar ko'p bo'ladi. Bugun qaysidir xonadonlarda bayram bo'ladi. Omadi kulgan yurtdoshlarimizni tabriklashga tayyormiz. Eng avvalambor, demak, yurtimizni eng ulug' bayram bilan, mustaqillik bayram bilan barcha-barchangizni tabriklayman, demak. Biz shoumizni boshladik. Demak, xonimlar, janoblar, qadrli teletomoshabinlar, qadrli yurtdoshlar hamda Huawei mijozlari, eslatib o'taman, bugun nima bo'lyapti? Bu shouda qanday qilib ishtirok etish mumkin degan savollar sizni qiynayapti. Agar xabaringiz bo'lmasa, men eslatib o'taman. Demak, mana ko'rib turibsiz, 20-iyuldan 19-oktyabrga qadar Huawei kompaniyasi 3 bosqichdan iborat, 3 mavsumdan iborat ajoyib sovrinli o'yin tashkil qilgan. Bu o'yinda qanday qilib ishtirokchiga aylanish mumkin? Mana bu yerdagi yozuvlarga e'tibor bering. Demak, Huawei kompaniyasi smartfonni yoki planshetini sotib olgan xaridorlarimiz bu yerda maxsus kupon to'ldirishgan. Ana shu kuponlarda, demak, maxsus raqamlar yozilgan. Ana shu kuponlardan, demak, biz mana bu yerda to'plab qo'yganmiz. Ularning soni 3000 dan ortiq. Qarsa aytish kerak mana shu yerda. Demak, 3000 dan ortiq yurtdoshlarimiz bugungi ajoyib super mavsum loyihamizda ishtirok etadi. O'yin shartlari juda ham oddiy, demak, tasodifiy tarzda tanlab olish kerak bo'ladi baxtli raqam egalarini, omadli raqam egalarini. Oyinimiz 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Birinchi bosqichda biz mana shu, demak, barabandagi ishtirokchilarning orasidan 3 tasini tanlab olamiz. Ularga mana bunday uchlik, ya'ni 3 uchlik maishiy texnikalari taqdim etiladi. Bu ajoyib mana shu muzlatgich, kir yuvish mashinasi hamda konditsioner. Qaysidir, demak, 3 oilaga mana shu to'plam kir boradi. Eslatib o'taman, yana ham aniqlashtiraman. Bitta odam yutganda mana shu uchalasini yutadi. Mana shunaqa uchlik yutuqdan bizda 3 bor. Keyingisi, demak, biz kompyuter orqali o'yin o'tkazamiz. U yerda siz maxsus Huawei to'plamini egasiga aylanishingiz mumkin. Birdaniga 100 ishtirokchini biz ana shunday ajoyib sovg'alarni taqdirlaymiz. U hali alohida e'lon qilinadi va bizni eng asosiy super yutug'imiz bu avtomobil. Demak, Nexia 3 avtomobilini egasini ham aniqlaymiz va bugun 3 Nexia'dan bittasini o'ylaymiz. Demak, qaysi xonadonda bugun aytib o'tgandek bayram bo'ladi, shodiyona bo'ladi. Demak, hakamlar hay'ati bilan tanishing. Birinchi hakamimiz Monopoliyaga qarshi qo'mitasi bosh mutaxassisi Abdurahmon Raufov. Qolgan, demak, komissiya a'zolari hamda bizga yordam beradigan aziz mehmonlarimiz siz yaxshi taniysiz, ularni qo'shiqlarini sevib tinglaysiz, ozgina sog'ingansiz. Demak, qalbingiz hayajonga to'lib turibdi, bilaman. Demak, hayqiriqlar bilan qarshi chiqasiz. Setora guruhi! Setora guruhini qizlari bugun bizga yordam berishadi. Biz sizlarni ko'rganimizdan bog'ata xursandmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Ochiq aytish kerak, demak, Setora guruhi deganda oxirgi mana shu 5-6 yil orasida qo'shimchasi bor, afsonaviy Setora guruhi deyishadi. Men sizlarga savol bermoqchiman. Muxlislar eng ko'p beradigan savol qaysi? Nima uchun xonimiz qayerda? Hozirgi paytda. Demak, Setora guruhi yana birlashadimi, yana to'planadimi degan gaplar bo'ldi. Birgalikda qo'shiq aytishgan ulgurdinglar. Albatta. Kelajakda nima bo'ladi? Firuzaning niyatlari qanaqa? Sizlar Amerikaga ketasizlarmi yoki ular bu yoqqa keladilar? Nima gap? Hozircha bir qaror kelmadingizmi? Biz vatan parvari bo'lib shu yerda qolamiz. Juda ham yaxshi. Demak, nima bo'lgan taqdirda Setora guruhi? Sir, ijodiy sir, lekin albatta siz bilan taqdim etamiz. Bizning loyihamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham Setora guruhi loyihasi saqlanib qoladi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Olqishlar qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Xonimlar, janoblar, qadrli teletomoshabinlar, demak, barcha ishtirokchilarimizga omad tilagan, yurtdoshlarimizni mustaqillik bayrami bilan tabriklagani Huawei kompaniyasining boshqaruv direktori Zhou Xian janoblari tashrif buyurganlar. Olqishlar qo'yamiz. Mana ular, mana. Hello, glad to meet. 尊敬的主持人 Hurmatli teletomoshabinlar, studiyamiz mehmonlari va ijodkorlarimiz. Men barchangizni Huawei kompaniyasi tomonidan o'tkazilayotgan birinchi sovrinli o'yinimizda ko'rib turganimdan mamnunman. IKT yo'nalishida faoliyat yuritayotgan kompaniya rahbari sifatida Huawei doim iste'molchilarga sifatli mahsulot yetkazib berishni ma'lum qilaman. Qolaversa, mijozlarimiz xohish istaklar, fikrlariga quloq tutib, ularga yaqin bo'lishga, talablarini bajarishga harakat qilishimizni aytmoqchiman. Umid qilamanki, o'tkazayotgan aksiyamiz xaridorlarimizni qo'llab-quvvatlashlarga, ularga quvonch va shodlik baxsh etishiga xizmat qiladi. Katta rahmat. Janob Zhou Xian, katta rahmat, olqishlar qo'yamiz. Marhamat, marhamat. Qo'llab-quvvatlashlarga
bilan qadrli teletomoshabinlar hamda Huawei mijozlari, siz turibman demak, hayajonlanyapsiz, gapda aylantirma, tezroq o'yinga o'tyapsiz. O'tamiz, o'tamiz. Demak, eslatib o'taman, hozir biz mana shu 3ta to'plamni birdaniga o'ynaymiz. Ya'ni hozir bu yerdan tortilgan raqam egasi birdaniga mana shu 3 maishiy texnikaga ega bo'ladi. Oh, uy bekalari qanday xursand bo'lishadi. Xo'p, demak, birinchi bo'lib men sizlar guruh qizlariga murojaat qilmoqchiman. Qizlar, menga yordam berib yuborasizlar. Demak, Kamila boshlab beradi. Keling, Kamila. Xo'p, demak, haqiqatdan rost ekan. Endi buni siz aniqlab berasiz. Mana qarang, raqamlar har xilmi yo bir xilmi? Har xil. Har xil. Demak, vazifa juda ham oddiy. Mana shu barabanni aylantirib, ichidan bitta raqamni tanlab berishingiz kerak bo'ladi. Ana shu, demak, raqam egasi mana shu ajoyib to'plamni egasiga aylanadi. Xo'p. Demak, keling, aylantiramiz oldiniga. Menga ishonasizmi? Ishonaman. Ketdik. Aylantiramiz. Aylantiramiz, men sizga yordam berib turaman. Yordam berib turaman. Xo'sh, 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 xo'sh. Demak, tanlandi. Tanlandi, biz barcha raqamlarni aralashtirdik. Marhamat, tanlang. Tan ko'rmasdim hozir. Qo'lingiz yengil bo'lsin. Demak, muxlislar hayajonda, mijozlar hayajonda, yurtdoshlarimiz hayajonda. Shunday qilib raqam tanlandi, biz birinchi. Omadli bo'lsin. G'olibni aniqladik. Demak, keling, raqamni qaysi raqam ekanligini baravar birgalikda aytamizda, keyin uni teletomoshabinlarimizga taqdim qilamiz. 3:00:00:11:09. 3:00:00:11:09. Bravo! Mana shu raqam egasi mana shu ajoyib to'plamga ega bo'ldi. Muzlatgich, kir yuvish mashinasi, konditsioner. Bravo! Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga, yaxshi, demak, bayramlarda, yaxshi ta'tillarda omadingizga. Kamila, katta rahmat. Marhamat, o'z joyingizga kelishingiz mumkin. Xonimlar, janoblar, demak, ko'rib turibsiz, qanday oson, qanday oddiy va bir pasda mana shunday quvonchli onlar nasib etdi. Kimdir hali, demak, Huawei'dan mahsulot sotib olmagan bo'lsa, eh, afsus deyishga shoshilmang, bu bor yo'q. Birinchi bosqich, biz oldimizda hali yana 2 bosqich bor. Sizda oktyabr oyiga qadar mana yozib qo'yilgan 19 oktyabrga qadar, demak, ushbu mahsulotlar sotib olish va kuponga ega bo'lish va kupondagi raqamlar mana shu barabanga tushishi va sizda sovg'a yutib olish imkoniyati bor. Eslatib o'taman, bu hali boshlanish oldinda avtomobil kutyapti, lekin hali ungacha bor, ungacha yetib olish kerak. Xo'p, mana endi men zo'r hurmat ehtirom bilan sizlarni qarsaklaring bilan Leyla taklif qilmoqchiman. Keling, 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 keling. Xo'sh, avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, mendan ham ko'ra ishtirokchilardan ko'proq Leyla hayajonlanyapti. Keling, demak, aralashtiramiz, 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 aralashtiramiz. Xo'sh. Tanlash imkoniyati bor sizda, marhamat. Tanlang. Raqam tanlandi. Demak, e'lon qilamiz. Raqam 0:00:00:319. Aha, demak, 4:00:319. 4:00:319 raqam egasimiz, siz tabriklaymiz. Demak, siz ham navbatdagi to'plam, ikkinchi to'plamni yutib oldingiz. Oferin, oferin, barakalla, barakalla, barakalla. Demak, muborak bo'lsin aytamiz. Yaxshi kunlarga buyursin, yaxshi kunlarga ishlating. Mana qarang, bular studiyamizni qanday bezab turibdi. Siz xonadoningizni albatta bundanda chiroyli bezaydi. Ayniqsa uy bekalari aytib o'tganidek xursand. Muzlatgich biz erkaklarga ham kerak. Yarim kechasi ham kelib, demak, muzlatgich ochishdan nimadir qidirib qolamiz. Qolaversa kir yuvish mashinasi, bu ayollarimizning eng sevimli, demak, mashinasi. Uh, meni qutqaring deyishadi odatda uy bekalari. Mana hozir kimdir, demak, omadi bilan qarang, ham Huawei mahsulotini sotib oldi. Qo'shimchasiga, demak, mana shuni sotib oldi. Sizda ham imkoniyat bor. Albatta mahsulotlarni xarid qiling va ushbu o'yinda ishtirokchi bo'lishga ulguring. Aytib qo'yay, oldinda avtomobil xabar hali. Xo'p, demak, Kamila, yana navbat sizga aylanib keldim. Men sizni taklif qilaman. Siz 3-uchinchi. Demak, bosqich g'olibini aniqlashingiz kerak bo'ladi. Ko'ramiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Demak, tanlash imkoniyati bor sizda. Tanlandi. Raqam tanlandi. Shunday qilib, e'lon qiling. 3:00:32:35. Bravo! Bravo! Olqishlar qo'yamiz. 3:00:32:35. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Mana shunaqa ajoyib to'plam. Xonadoningizda bayram, xonadoningizda shodiyona. Biz sizga ozgina bo'lsa-da xursandchilik taqdim etganimizdan juda ham xursandmiz. Eslatib o'taman, bu xursandchiliklarni Setora guruhi a'zolari sizga taqdim etishdi. Biz ularni yana bir kere olqishlab qo'yamiz. Rahmat, rahmat Kamila, salomat bo'ling.
Demak biz hozir 100 ta ishtirokchimizni birdaniga sovg'a bilan tabriklaymiz. Mana bu yerda ko'rib turibsiz. Demak kompyuterda maxsus programma o'rnatilgan. Shu programma orqali biz hozir demak birdaniga 100 ta mijozimizni sovg'alar bilan tabriklaymiz. Huawei kompaniyasini sovg'alar to'plami birdaniga 100 ta odamga nasib qiladi. Bu mas'uliyatli vazifani biz demak monopoliyaga qarshi qo'mitasi bosh mutaxassisi Abdurahmon Raufovga topshirmoqchimiz. Olqishlab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Abdurahmon aka, demak avvaliga tomoshabinlar muxlislarimizga ozgina tushuncha bersangiz, bu qo'mitani asosiy vazifasi nima? Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasining asosiy vazifasi bu umumiy bozorimizda, ya'ni bozorlarimizda har bir monopolistlarni nazoratga olish, undan tashqari iste'molchilar huquqini himoya qilish, reklama faoliyatini nazorat qilish, yana ko'pgina sohalarda compliance deydi, ularni ham ya'ni sohalarga tegishli bo'lganda bozorni nazorat qilib turishdan iborat bo'ladi. Albatta tadbirkorlik subyektlarini xo'jalik faoliyati aralashmagan holatda bozorlarni bizni ko'rsatib borishdan iborat. Ya'ni juda ham ko'p faoliyati bor, funksiyalardan iborat. Endi bu narsani qisqa qilib gapiramiz. Agar sodda qilib umumlashtirib aytadigan bo'lsak, o'sha mutadillashtirish, maromini ushlab turish, hammaga bir xil sharoit yaratish. Albatta, bozorlarimizda hamma uchun bir xil sharoit, ya'ni raqobat muhitini rivojlantirib berish. Ma'qul, ma'qul. Mana bu qarshilar sizga va men sizni kompyuter yoniga taklif etaman. Marhamat, marhamat. Demak, bu juda ham o'ta jiddiy mas'uliyat, mana tepaga chiqasiz. O'ta mas'uliyatli vazifa, shuning uchun men sizga bu ishni topshiryapman, chunki buni hammaga ham ishonib topshirib bo'lmaydi. Demak, hozir mana bu yerda vaziyat juda ham oddiy, Abdurahmon aka, maxsus programma joylashtirilgan. Bu yerda biz 3000 dan ortiq ishtirokchilar orasidan 100 tasini aniqlab olishimiz kerak. Demak, siz 2 marta mana shu demak, knopkani bosasiz va biz 50 ta 50 ta alohida-alohida g'oliblarni aniqlaymiz. Demak, birinchi 50 talikni aniqlab berish uchun marhamat, tugmani bosishingizni iltimos qilaman. Demak, tugma bosildi. Demak, mana biz 50 ta g'olibimizni aniqladik. Mana u ro'yxatni ko'ryapsiz. Mana shu ro'yxat egalari, demak, maxsus sovg'alarga ega bo'lishdi. Biz ularni tabriklaymiz, qutlaymiz va hozir texnik xodimimiz chiqib bizga ushbu programmani yana moslab beradilar. Biz yana 50 ta ishtirokchini hozir tanlab olamiz. Demak, biz ikkinchi 50 talikni aniqlashga tayyormiz. Marhamat, Abdurahmon aka, maxsus tugmani bosing va bizni navbatdagi 50 ta g'olibimizni aniqlab bering. Bo'ldi, bir marta bossangiz bo'ldi. Bir necha soniyalarda hozir raqamlar paydo bo'ladi. Mana raqamlar paydo bo'ldi. Biz mana shu raqam egalarini barcha-barchalarini tabriklaymiz. Ular Huawei kompaniyasini maxsus sovg'alar to'plamiga ega bo'ldilar. Barakalla! Olqishlab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Abdurahmon aka, katta rahmat. Marhamat, o'z joyingizni egallab olishingiz mumkin. Xo'sh, xonimlar va javoblar, qadrli teletomoshabinlar, qadrli studiyamiz mehmonlari, eng hayajonli daqiqalar yetib keldik. Demak, studiyaga kirib kelgan har bitta inson borki, mana shu avtomobilga nazar tashlab, ko'z tashlab, havas bilan qarab qo'yibdi. Tomoshabinlarimiz ham tez-tez ekranlarda ushbu avtomobilni ko'rishdi va biz hozir mana shu avtomobil egasini aniqlaymiz. U mana shu yerda, u mana shu yerda. Oh, qanday baxtli inson, qanday omadli inson. Demak, raqamlar juda ham ko'p ko'rib turibsiz. Biz o'ynalgan raqamlarni pastga olib qo'yganmiz. Bulardan bor yo'g'i 3tasigina chiqib ketdi. 3tasigina. Xo'sh. Bunday mas'uliyatli vazifani biz Setora guruh qizlariga topshiramiz. Qarsaklar, ikkalangizni ham taklif qilamiz. Ikkalangizni ham. Ikkalangizni ham. Keling. Kamila xon siz bu tomonda, Leyla xon siz bu tomonga o'ting, keling. Men sizlarni o'rtada turib. Ana, qalay yarashdimi? Ana endi haqiqiy Setora bo'lishdi bularman. O'tdi. Xo'p, demak qizlar, hozir kimdir avtomobil yutadi va buni siz aniqlab berasiz. Albatta, mas'uliyatni his qilyapsizlarmi? Men uchun avtomobilga sizlarni rasmiylarni yopishtirib oladi. Buni avtomobilda faqat Setora guruhi qo'shiqlari yangraydi. Har safar sizlarni ko'rganda sizlarni duo qiladi, sizlarga rahmat aytadi. Shunday ekan, ana shunday hayajonli daqiqalar. Endi bunda qilamiz. Men qo'lim tekizmayman. Faqat ikkovingiz kelishib olinglar. Kimdir barabanni aylantiradi, kimdir qo'lini tiqib o'sha maxsus baxtli raqam egasini aniqlab beradi. Kim barabanni aylantiradi, kim oladi? Siz barabanni aylantirasiz. Demak, Leyla barabanni aylantiradi, siz avtomobil egasini aniqlab berasiz. Boshladik. Qarsak, qarsak, qarsak. O'xshaymiz. Hozir kimdir xonadonda bayram bo'ladi. Hozir quvonchga to'ladi ana shu xonadon egasi. Oh, kim bo'lar ekan? Kim? Oh, bunaqasiga ham, bunaqasiga ham imkon bo'lganda bunaqasiga ham aylantirib yuboradigan iloji yo'q. Aha. Mana men qo'limni ham tekizmayapman, qizlar o'zlari aylantirishyapti. O'zimni yumib. Aha. Nostakan tanlab. Aha, demak, hayajonli daqiqalar. Qarsak ham turamiz. Oh! O'zi ham ovqat tagini kovlagandek ko'rinib qolgan o'zi. Hayajonlar. Xo'sh, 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 topdim. Stop!
Stop, stop, stop. Bir, bir kolunu çıkarın, çıkarın taşları. Taşları çıkarın, bana kolunu verin. Buradan ege okuyunuz, buradan ege karabeyimiz. Demek kadirli yurttaşlar, kadirli Huawei mücazları. Hazır kimdir avtomobil yuttu? Bunu takdirini meyhalı koyamıyor. Bana kamina ege kimin avtomobil çıkmayan mısın? Bana marur şümeyle, bana sokmayla. Şunu da kılıp, kamina tayyor musunuz? Ben tayyorum. Bir okuyun. 0-0-0-2-0-1-0-3-0 20 Mada avtomobil egesi, mada! 3-0-20 Kur! Bravo! Bravo! Avtomobil mübarek olsun! Tabriklerimiz mübarek olsun! Koyun, koyun, koyun! Kuruyorsunuz mu? Kadirli dinleyiciler, bu kandı olsun, bu kandı oldu! Huawei kompaniyasining smartfonlarini yoki planshetlarini sotib olgan mijozlardan biri nafaqat telefonga, nafaqat planshetga, balki avtomobilga ham ega bo'ldi. Mana shu baxtli oilani tabriklaymiz. Bayram bo'ldi. Mening uchun juda ham katta sovg'a bo'ldi bu oilaga. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Demak, o'sha gap kim yutgan bo'lsa ham, opammisiz, akammisiz, otammisiz, yosh kattaroqmisiz, bilmadim kim bo'lishidan qat'iy nazar, demak albatta sedroq qizlarni guruhi, qizlarni albatta kamida gul bilan ularni tabriklash kerak, ularga rahmat aytish kerak va albatta ularni qo'shiqlarini eshiting va albatta agar mobodo avtomobilni demak bir nima deydi, bayram qilib agar qabul qilaman desa, albatta bu qizlarimizni chaqiring, ular sizga chiroyli qo'shiqlar, chiroyli kuylar taqdim etishadi. Xuddi hozirgidek, qizni kelinglar, qizni kelinglar, tabriklaylik. Bugun g'oliblar ko'p bo'ldi. Avvalambor mana shu 3 ta to'plandi, uchtasini kimdir yutdi. Mana bu yerda esa yana kompyuter orqali 100 ta mijozimiz turli sovg'alarga ega bo'ldi va eng muhimi baxtli raqam egasi 3-0-20-10 raqam egasi. Bravo, bravo, afarin. Demak, o'yin qoidasiga ko'ra men monopoliyaga qarshi qo'mitasi bosh mutaxassisi Abdurahmon Raufovga murojaat qilishim kerak bo'ladi. Abdurahmon aka, demak, o'yin qanday bo'ldi? Mana kuzatdingiz, halol bo'ldimi yo'q, shu haqda fikringizni eshitmoqchimiz. Endi hamma narsani kuzatib turibmiz. Haligacha biron bir qonun buzilishini kuzatmadik. Xudo xolisa bundan keyingi etaplarida ham o'zingizlarni haqqoniy bo'lgan ko'rsatuvlaringizni, haqqoniy bo'lgan o'yinlaringizni ko'rsatib boramiz degan umiddamiz. Kategoriya rahmat, o'xshab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Mana mutaxassisimiz, bosh mutaxassisimiz fikrlarini eshitdik. Ana endi menga rejissyorlarimiz demak xabar berishyapti. Biz bilasizmi qizlar, hozir g'olibimiz bilan telefon orqali bog'lanish imkoniyatiga ega bo'lmiz va ular bilan telefonda hozir gaplashamiz. Marhamat, menga telefon olib berishingizni iltimos qilaman va biz g'olibimizni ovozlarini eshitishga tayyormiz. Marhamat, marhamat, marhamat. Qarshangilar eshitilib yapti. Alo, assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz iltimos. Men Zubaydur Doniyor, Samarqand tumanidan. Ismingiz Doniyor, ha? Ha. Doniyor, biz sizni tabriklaymiz. Siz Huawei'ni super mavsum loyihasida Nexia 3 avtomobil yutib oldingiz. Tabriklaymiz. Xursandmisiz? Xursand. Nima ish qilasiz? Kasbingiz nima? Yoshingiz nechida? Yoshim 22-dan bir telefon. Nima qilasiz? Hunarmand. Hunarmand ustasiz. Ana Samarqanddan hunarmand usta 22 yoshda ekanlar, bor yo'g'i. Muborak bo'lsin, yaxshi kunlarga mining. Salomat bo'ling. Tagidan shamollar o'tib tursin. Buyursin, buyursin. Oqsab qo'yamiz yana bir kana sizni butun tomoshabinlarimiz, studiyamiz mehmonlari ham tabriklashyapti. Qarsaklarni eshityapsizmi? Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Kattakon rahmat. Ana endi bilasizmi, bu hali hammasi emas. Sovg'alar tugagani yo'q. Ana endi siz uchun, tomoshabinlarimiz uchun, g'oliblarimiz uchun afsonaviy Setora guruh kuylaydi. Rahmat, tabriklaymiz. Yaxshilik, yaxshilik, hay hay, yaxshilik, yaxshilik bag'rida birga yayraylik. Yaxshilik, yaxshilik, hay hay.
tushganda yorug' bo'lsin yuzimiz mazmunga to'la bo'lsin omonat umrimiz sinovda cheksiz dunyo sabrda ekan ziyo bizda qolsin ma'no bizda qolsin yaxshilik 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 hay hay yaxshilik yaxshilik bag'rida Bayram muborak bo'lsin.